Yo, sizlar bilmayapsizlar, sizlar yo meni tushunmayapsizlar, men sizlar tushunmayapman yo'masam. Nima endi o'zbek bitta kelibdi deb qo'liga tosh ushatib qo'ymaysizlar, to'g'rimi? Menga хотя бы bir kamalani rogatka pagatka beringlar, bunday qilib chipa. Aka, qurol beringlar, toshmi ol qo'lingga хотя бы. O, otinglar. Ura, ura. Ura. O'limga ketyapman-ku, aka, o'limga jo'natyapsizlar-ku meni. Хотя бы tosh beringlar qo'limga. Amma nima? Ol buni. Chap ber, o'ng ber, chap ber. O'ng, oppa. Брат, o'lasan hozir sen, o'lasan sen hozir, ey. Ular ketdimi? Bu yerda qulashmachak o'ynayotgandek ketyapti-ku ular. O. Men nima dedim, ey, kal, nima dedim? Men senga aytdim hozir mana shu gapni. Uy. Qaysidir itni bola tepadan bomba tashlayapti. Voy, san yashatasizlarmi yo'qmi? Men ham bir o'yna. Ничё, ничё, bu Koreya. Koreyada o'rgatishgan. Bizni maktabda PUBG fanidan o'rgatishgan. Qanisa? O, biznikilar ham bor ekan. Mana tosh otarlarimiz. Mijjalisman-ku. Ma. Ma. Ich brauche Munition. Shpo nima? Biz oramizda nemis bormi? Xohlasang bitta qo'lini otaman. Mana bu qara. Ma. O'zbek keldi, balo keldi. Ma. Qochding a, iflos, пик qilding a sen, пик qilding, o'qila.